assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga xush kelibsiz xo'p bugun bizda рыбалка в uzbekiстане kanali do'stlar ko'rib turibsizlar 1900 ming to'qqiz yuz obunachilar bor ekan bugun bizga hamkorlarga to'lov qildilar asosiy -so maqsad kanalni puli sha tizimiga o'lab berishimiz kerak ko'rib turibsizlar eng ko'p ko'rilgan videolar 16 mingta 10 mingta -so endi sekin sekin kanal xudo xohlasa ko'tariladi. asosan rus tilida yurgizganlar uchun nasib bo'lsa daxod yaxshi bo'ladi Xo'p, analitikasini ham bir ko'ribo'tamiz keyin sizlar bilan pulusha tizimiga o'lamiz mana sekin sekin kanal ko'tarilyapti mana orada tashlagan video yuoramaganlari uchun ancha vaqt ho'p ishqilib e, satlari bo'lsa bo'ldi ha demak нормальный проблема bor do'stlar создайте аккаунт atsen kimda mana shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa do'stlar bunaqa problema... проблема bir oygacha vaqt oladi buni hozir birinchi navbatda biz atsensni topishimiz kerak buni asensi kanalni ichida mas manimcha hop bu manimcha AdSense kanalni ichida emas ko'rinib turibdi atsen boshqa akkauntga ochib удатть qili o'radi mana shu narsa yomon do'stlar chunki bu bir oygacha vaqt oladi-da, u juda yomon buni endi videoni to'xtatamiz kimda shunaqa muammo bo'laydigan bo'lsa do'stlar mana shunaqa muammo bo'laydigan bo'lsa birinchi navbatda zaкрыт qilingan atsens topiladi yo'llanmadaendi sizlarga зaкрыть qilingan atsens topiladi zakriт qilingan asens topib uni aktivlashtiriladi youtube supportga bog'lanib gaplashiladi agar youtub bilan bog'lanmasangiz shunaqa holatda qolib ketadi xullas qisqasi bir haftadan bir oygacha vaqt ketadi ayrim paytlar bir oy ikki oy ham ketib qolishi mumkin iloji boricha tezroq hal qilib berishga harakat qilamiz so'lovlarni hammasini qilibdilar umumiy holatda hozir batasir ko'rib chiqamiz do'stlar shuning uchun iloji boricha qilib tashlamanglar nimadir xato berdimi srazi срazi aloqaga chiqishni tavsiya qilaman bu hozir oxirgi so'nggi nuqtasiga yetib kelgan buni o'sha boshiga endi olib kelishimiz kerak bir nechta shaklardan iborat boshida aytaman osha şey, yo'qolgane topiladi qayta aktivlashtiriladi youtube saper bilan bog'lanadi youtube saparga bog'lanib uh, tiklab tiklabbersh so'raladi youtubesapart boshqa atseni bor deydi u qidiramiz keyin nari atsen olmadimiz kelib topilsa uni zakrit qilamiz и e, buni ma'lumotlarini to'ldiramiz yana qayta yutsarga bog'lanamiz yana qayta заявка beriladi yana ko'rib chiqadi agar yana xato topmasa youtube shartlariga uh, to'g'ri kelsa aktivlashtiriladi o'rtacha mana shunga o'rtacha o'n kundan bir oygacha ketadi shunaqa gaplar ketma ket bosqich shu mana shu kanalimizni bugun qabul qilib oldik hozir iloji boricha bugundan esiti boshlaymiz o'slr salomat bo'ling